Aka, dunyoda begona bilan yarashish oson ekan. Ammo o'z qoning bilan yarashish eng og'ir qadam ekan. Shuncha yil o'tdi. Bizni ajratgan narsa na masofa, na taqdir, faqat gurur. Bir daraxtning ikki shoxi edik biz, bir hovlining kulgan tongi edik biz, bir nonni bo'lib yegan bolalar, bir ko'ylakni navbat kiygan o'galar. Otam derdi, Bir-biringdan ayrilmang. onam derdi, Qon hech qachon begona bo'lmaydi. ammo biz bir o'giz so'zning ortidan yuraklarimiz orasiga Devor qurdik. bahor yana keldi, daraxtlar yana gulladi, faqat bizning oramizdagi muz hamon erimadi. Aka, yarashaylik, umr o'tib bormoqda sekin. Kecha bola edik, bugun sochimiz oqarib bormoqda. Gurur bizga nima berdi, sog'inchdan boshqa? Aka, Qo'lingni uzat, men yugurib boraman. Bir qadam sen tashla, qolganini men bosaman. onamning nigohi eshikda qoldi. Ikki o'g'lini kutib ko'zi to'ldi. Har bayram dasturxon yozadi, bir cheti esa hanuz bo'sh qoladi. Odamlardan holingni so'rayman, go'yo befarq odamday qarayman, lekin yuragim ichida har kuni bitta duo yashaydi. Xudoyim, akamni omon asra. Bugun otamning qabri boshiga bordim. Sukut faqat shamol yaproqlarni silkitardi. Go'yo otamning ovozi eshitilganday bo'ldi. Bolalarim, bir-biringdan yuz o'girmang. Shu lahzada angladim, qabr boshidagi pushaymon tirik insondan so'ralgan kechir so'zining o'rnini hech qachon bosa olmas ekan. Aka, yarashaylik, hayot mehmon ekan. Bugun yonimizdagi inson ertaga faqat xotira bo'lib qolishi mumkin. Kel, otamning ruhi shod bo'lsin. Kel, onamning ko'zidagi yosh qurisin. Kel, yana bir dasturxon atrofida o'tiraylik. Yana aka, uka bo'laylik. Qonimiz bir ekan, yuragimiz ham bir bo'lsin. Agar shu qo'shiqni eshitayotgan bo'lsang va akang yoki ukang bilan uzoq yillardan beri gaplashmayotgan bo'lsang, bugun birinchi qadamni sen tashla. Chunki hayot kutmaydi, vaqt ham kutmaydi. Ammo pushaymon inson bilan umrining oxirigacha birga yashaydi.